O'zi achchiq, achchiq. Zo'r, zo'r, zo'r. Ya. Vohidman. Artist. Sevinch bilan duk duk. Turs, turs. Duk duk ura. Man muxlisiman yerda. Assalomu alaykum. Vohid, men bor o'zi ovqatlanayotgan odamni bezovta qilishni juda yomon ko'raman, lekin muxlis sifatida keldi. Shu onajonim bor. Rosa sani qo'shiqlaringni eshitadi. Bitta Telegramdan tumaloq videodan gapirib bor. Assalomu alaykum, onaxon, rizo bo'lsin. Mana o'g'lingiz bilan ko'rishib qoldik. 100 yoshga kirib yuring. Bola. Sersaqa. Sersaqa, sersaqa. Sog' bo'ling. Святой ona, святой. Vohid, ichasanmi 50? Yo'q. Tomoqni ochadi lekin. Ye, Vohidjon, Vohidjon, meng bor o'zi. Yomon ko'rgan odatim shu ovqat yetganda bezovta qilish. Bitta jo'ralar gruppasi bor, kayfchilar gruppasi Telegramda. Qachon bir anaqa qilamiz deb, qo'l обязательно bunday bo'lsin, iltimos. Bizni parol shunaqada. Qalaysizlar, kayfchi gruppalar, qachon o'tiramiz? Buyoq bilan. Zo'rsan, tillosan, tillosan, Vohid. Vohid, muxlislarga sovg'ang yo'qmi? Bor. Sovg'a bor. Как раз mana 19-20 oktyabr kuni konsert. Hammani kutamiz. O, konsert qo'yyapsanmi mollarni? Onaxonga olib boring, sovg'a bo'ladi. Albatta. Endi bu qurug'idan yo'qmi bir o'tiruvdik. Qurug'i ham bo'ladi. U yerda homiylar tomonidan pullar beriladi. Pul beriladimi konsertga borsa? Sharlardan pullar yog'diriladi. Yo'qdirlar. Ye, zo'r konsert bo'lar ekan. Pul uchun boramiz. Pul uchun boramiz. Yo, bu uchun ham boramiz. Rahmat. Uzr, Vohid. Eng parazitli ishi mana shu ovqat yetgan odamni bezovta qilish. Bitta iltimos oxirgisi. Qara, Nargiza degan qizim bo'lar, mani tashlab ketdi. Shunga Nargiza kuyib bo'l, battar bo'l, mana bu o'rtog'im zo'r bo'lib ketdi deb ber bitta. Yo'q, Nargiza bunaqa deya olmayman. Ya. Mandan xafa bo'lib qoladi. Ye, nimaga? Uzr, uzr. Ha, bo'ldi, tushundim. San звезда bo'lib qolgansan. Nima dedim man? Ishonsan, mana shu konsert qo'yyapman, endi man valovatman demoqchimisan? Bir teng hammangga, hammang shu ko'rsan. Aka, mana ikkita iltimos qildingiz, qilib berdim. Taklifnoma berdim konsertga. Yana nima qilib beray aka sizga? Bitta Nargiza battar bo'l deb ber, ya o'ldimi? Unaqa deya olmayman, Bet. xafa bo'ladi. Ha, bo'pti, давай, hammang звезда san. Hammang звезда. Yemaysan? Qo'y, shunikini Ocham yema, sanga. Shunikini yema. San o'shamu, san o'shamu, qalbimda sevgi.